yaxshi yuraman, yaxshi ishlayman, kayfiyatim yaxshi bo'ladi, lekin o'sha qanaqadir qisqa muddat o'tgandan keyin yana tush boshlanadi. Ba'zi o'rinlarda hatto kalta yeyish kerak bo'lgan bo'lsa, o'zini o'zi tushkunlikka tushirib, obdon tushkunlikka tushadi. Unda stress gormonlari ishlab chiqariladi. Birdan jahl bilan turamiz. Negativ odatlarni o'rniga dopamin gormonini konstruktiv yo'l bilan ishlab chiqarishni o'rganish kerak. Bizga ko'p savol berishadi. Nima uchun ozgincha muddat yaxshi yuraman, yaxshi ishlayman, kayfiyatim yaxshi bo'ladi, lekin o'sha qanaqadir qisqa muddat o'tgandan keyin yana tushish boshlanadi. Kayfiyatim tushadi, ish faoliyatim pasayadi, jismoniy faoliyatim pasayadi, hech narsa yoqmaydi, ko'nglimga sig'maydi, lekin nimadir ta'sir qiladi, yana ko'tarilish bo'ladi, yana nimadir ishlarimni qilib olaman, yana tushish bo'ladi. Ya'ni inson o'zi anglamagan holatda chiqib tushish holatiga tushib qoladi. Bu holat gormonga qaramlik deyiladi. Ya'ni psixofiziologiyada bizda adrenalinga qaramlik degan narsa bor. Insonni kichkinaligidan ota-onasi tomonidan yoki unga muhim bo'lgan bir insonlar tomonidan biron bir ishni qildirish uchun albatta dakki eshitishi, gap eshitishi yoki tanqid qilinishi, ba'zi o'rinlarda hatto kalta yeyishi kerak bo'lgan bo'lsa, o'sha inson o'sha oltin tepkini yemagunigacha qimillamaydi, harakat qilmaydi. Agar uni katta bo'lgandan keyin urishadigan, gapiradigan hech kim bo'lmay qolsa, o'zini o'zi tushkunlikka tushirib, siqilib, u eski zamonlarda o'tib ketgan voqealarni eslab, yig'lab, tushkunlikka tushib oladi. Obdon tushkunlikka tushadi. Unda stress gormonlari ishlab chiqariladi. Stress gormonlari butun organizmni bo'shashtiradi. Keyin miya organizmni stimulga keltirish uchun ozgina tonusda ushlash uchun ko'p miqdorda adrenalin ishlab chiqarishni boshlaydi. Va shu adrenalinni ta'sirida bizda sakrash bo'ladi. O'zimiz qilishni xohlamagan, kayfiyatimiz bo'lmagan holatda birdan jahl bilan turamiz. Hozir masalaga ko'rsatib qo'yaman. Hali meni bilmabsanlar, hali meni sovunimga kirmabsanlar degan ko'rinishda haftalab, oylab yoki necha kunlab yig'ilib yotgan ishlaringizni bir kunda shoshib-pishib tashlaysiz, keyin yana tushish bo'ladi. Bu narsadan qutulish uchun inson avvalambor o'zining xarakterini ozgina isloh qilish kerak. Negativ odatlarni o'rniga chiroyli konstruktiv odatlarni shakllantirish kerak va adrenalinga qaramlikdan qutulish uchun dopamin gormonini konstruktiv yo'l bilan ishlab chiqarishni o'rganish kerak.